Prezident Donald Trampni Isroilda xush ko'rishadi. Bunga sabab uning AQSh elchixonasini Quddusga ko'chirgani, g'arbiy sohildagi yahudiy mahallalarni qonuniy deb tan olgani, arab davlatlari va Isroil o'rtasidagi tinchlik kelishuvlariga vositachilik qilganidir. Ba'zi amerikaliklar shuning uchun ham Trampga ovoz bermoqchi. U yahudiy xalqiga quloq tutadi, Isroilni qo'llab-quvvatlaydi, deydi Dorayn Vays. Boshqalar nazarida esa prezident Tramp falastinliklar bilan tinchlikka erishish imkoniyatini yo'qqa chiqardi. First of all, I also don't see Israeli politics as benefiting. Trampning Falastin bilan muloqot qilishdan bosh tortishi Isroil siyosatida biror o'zgarish yasamaydi. Bu esa nazarimda yana bir boy berilgan imkoniyat. Biroq Isroil Qo'shma Shtatlarining kuch-qudratiga tayanadi. Tramp boshqaruvda qolar ekan, AQSh zaiflashib boraveradi, deydi yana bir saylovchi Ilana Bloomberg. Xorijdagi demokrat va respublikachi guruhlar bu safargi saylovga qiziqish har qachongidan yuqori ekanini bildirmoqda. Katta qiziqish to'lqiniga guvoh bo'lyapmiz. Karantin joriy etilishidan avval buni ko'chalarda ham sezish mumkin edi. Isroilda yashayotgan amerikalik saylovchilarni ro'yxatga olamiz. Mablag' to'plash aksiyalarini o'tkazamiz, deydi Isroildagi demokratlar tashkiloti vakili Elana Stokman. Xorijdagi fuqarolar ovozi saylov uchun muhim shtatlarda natijaga ta'sir ko'rsatishi mumkin. 2000-yilda AQSh prezidentlik poygasi natijasini Florida shtatining 3 okrugida berilgan 537 ovoz hal qilgan. O'sha okruglarda ovoz ro'yxatga olingan fuqarolarning 1200 nafari Isroilda yashaydi. Isroildagi respublikachilarning aksariyati o'shanda Jorj Bushga ovoz bermaganida edi, u prezidentlikka saylana olmagan bo'lardi. Floridada ro'yxatdan o'tib, Isroilda yashayotgan 30 mingcha odam bor, deydi Isroildagi respublika ishlar tashkiloti rahbari Markzel. Bu yilgi saylov COVID-19 pandemiyasiga to'g'ri kelayotgani sababli aksar amerikaliklar, jumladan xorijda yashayotganlar ham pochta orqali ovoz berishi kutilmoqda. Isroilda istiqomat qilayotgan taxminan 200 ming amerikalik saylovchining ovozi haqiqatan ham natijaga ta'sir ko'rsatishi mumkin. Linda Gradstein, Shohru Hamro, Amerika ovozi uchun.